bolani psixologga muhtojligini 5 ta belgisi. Birinchi navbatda agar farzandingiz bog'chada yoki maktabda zo'ravonlikka uchrayotgan bo'lsa, bolalar tomonidan kamsitilib, bullying holatlari bo'layotgan bo'lsa, albatta psixolog ko'rish kerak. Sababi bolangizda o'ziga bo'lgan ishonch, samotsenkasi juda ham pastligi bo'lishi mumkin. Ikkinchi, bolaning nutq bilan bog'liq muammolar, ya'ni duduqlanish. Agar farzandingiz duduqlanib, gapirishga qiynlanayotgan bo'lsa, nutqi chiqmayotgan bo'lsa ham psixolog ko'rish kerak. Sababi duduqlanishi ko'proq sabablari qo'rquv bilan bog'liq. Uchinchi psixologga muhtojlikning belgisi bu enorez holati. Tungi enorezlar oiladagi bosimni yoki janjallarning oqibati bo'lishi mumkin. To'rtinchi psixologga muhtojlik belgisi bu farzandlaringizni bir-biri bilan haddan ziyod ko'p urishishi, haddan ziyod oilada farzandlaringizni oqibatsizligi bo'lishi. Beshinchi sabab esa orientatsiya, ya'ni hozirgi kunda o'smir yoshdagi bolalarni yomon videolar ko'rishi yoki gadjetlarga qaramligi va jinsiy tomonlama orientatsiyasidagi o'zgarishlar ham psixologga muhtojligini belgilaridan biri hisoblanadi. Albatta, ushbu muammolar bo'lsa, bolalar psixologiga murojaat qiling va muammongizga albatta yechimni topishga harakat qiling.